Assalomu alaykum. Yaxshi niyatda YouTube'dan kanallarni ochib, bloger bo'laman deb niyat qilib yurgan insonlar. YouTube platformasidagi blogerlar uchun eng foydali bo'lgan kanalga xush kelibsiz. Aziz obunachilarim va meni ko'rib turgan insonlar, o'tgan videolarimda men hashtag to'g'risida sizlarga ma'lumot berganman, nazariy jihatdan, ya'ni teoriyani aytganman, og'zaki aytganman. Hashtag qanaqa yoziladi, qayerga yoziladi, nima uchun yoziladi, kanalga qanaqa ta'siri bor, umuman promotorga, kanalingiz rivojiga qanaqa hissa qo'shadi, hammasi haqida to'liq tushuntirib berganman. Bugun sizlarga hashtagni qanday va qayerga yozish kerakligi, qanday qilib hashtag orqali boshqa videoga o'tib ketish mumkinligi to'g'risida amalda telefonda ko'rsatib beraman. Mana kanalda mehmon bo'lsangiz, bemalol like, podpiska, kommentariy yozishingiz mumkin, chunki mana kanalim faqat foydali ma'lumotlardan iborat. Demak, aziz obunachilarim, bu yog'iga telefonni bersizda davom ettiramiz videoyimizni. Sizlarga qanaqa qilib hashtag qo'yiladi, qanday yoziladi, qayerga yoziladi, hashtag orqali qanaqa qilib boshqa videoga o'tib ketiladi, hammasi haqida batafsil tushuntirib beraman. Demak, aziz do'stlarim, endi telefonli variantda davom ettiramiz. Xo'p, endi e'tibor bilan qaranglar, diqqat bilan eshitinglar. Demak, hashtaglarni biz Tvorsky Studio orqali yozamiz. Mana turibdi, qizilda ko'rdinglar, hamma mana YouTube adminlar YouTube'da yozilmaydi shaxtga. Bu Tvorsky Studio orqali yoziladi. Mana Tvorsky Studio'ga kiramiz. Bu obязательно hammada bor uju. Bu mana kanalimiz statistikada mana obunachilarim kimga qiziqayotgan bo'lsa, mana 1244 ta bo'ldi. Kecha 1720 ta edi. To'g'ri, bir kunda menda 124 ta obunachi qo'shilgan. Ha do'stlar, mana shunaqa qilib harakat video qo'yaversanglar, obunachilar avtomatik o'zi ko'payishni boshlaydi. Xo'p, endi bitta videosini tanlayman. Misol uchun mana hashtaglarni o'zini tanlayman. Mana bunaqa oyna ochiladi. Tepada qalam turibdi, qalamni bosamiz. O'tgan videoda taglarni ko'rsatgandim. Qaranglar, demak, ketdik. Birinchi bo'lim nazvaniya deb qo'ydi. Bu nom, nomlanish. Ikkinchisi bu opisaniye. Mana shu yana ikkinchisiga kiramiz, qalam turibdi. İkincisiga kirdim, mana opisaniyaga kirdim. Opisaniya degani bu video haqida qisqacha ma'lumot yozasiz, o'zingizning ssilkalaringizni berasiz. Mana telefon raqamlar, qanaqadir e'loningiz bo'lsa e'lon. Umuman o'z haqingizda ma'lumot berishingiz mumkin, mana bu yerga yozganman, ma'lumot video to'g'risida. Video haqida chiqib turadi. Любой bitona videoni opisaniyasi bor. Demak, eng oxiriga tushamiz. Hamma ma'lumotni berib bo'lganingizdan keyin eng oxirida mana Xushnot Turak deb yotganman. O'zim haqimda ma'lumotni keyin menda hashtaglar boshlanadi. Mana shu narsalar hashtag. Men o'chirib boshqatdan yozib beraman. Saqlanib qo'yma albatta. Birinchi 3 ta yozgan hashtagingizlar videolarning tepasiga chiqib turadi. Masalan, uchun mana ketdi blogger bo'lish deb yozamiz mana ketdi. Qaranglar. Birinchi hashtag qo'yiladi, mana reshotga qo'yiladi. Bilmaganlar uchun aytaman, endi oranglarda biladiganlar bor. Baribir bilmaydiganlar uchun ham o'rgatishimiz kerak albatta. Hashtag qo'ydingiz, joy tashamasdan, masalan, joy tashadingiz, bu uje bitta so'z yozsangiz, masalan, uchun blogger deb yozinglar. Blogger mana. Bu hashtag bo'lmaydi, chunki orada joy qoldi. Bu oddiy so'z bo'lib chiqib turadi. Mana bitta yopamiz orasini, mana joy tashamasdan blogger deb yozdik. Blogger. Eslatib o'tganimdek, o'tgan videoyimda aytganman, bo'lish deb yoza olmaymiz, mana o harfini qo'ya olmaymiz, o'chiramiz buni. Blogger bo'lish deb yozamiz. Keyin yana hashtag qo'yamiz, joy tashamasdan. Endi joy tashlasa bo'ladi, bu yerda qilaman, mana haqiqatda yozsanglar ham bo'ladi, lekin hashtagdan keyin joy tashlash kerak emas. Hashtag yozamiz, blogger bo'lish. Blogerlik. Ketdi mashin joy tashamasdan, yana reshotga hashtagni qo'yasiz, yana o'zingizni o'sha tematikangizdan kelib chiqib, birinchi 3 ta so'zingiz obязательно sizning kontentingizga, aynan shu videoyingizga tegishli so'zlar bo'lishi shart. Oshpazmisiz, misol uchun manti pishirgan bo'lsangiz, birinchisiga manti tayyorlash, manti. Keyin uchinchisiga kanalingiz nomini qo'yib qo'ysangiz bo'ladi, shirin manti yoki mazali manti, tipo shunga o'xshaganda, hamma o'zining yo'nalishidan kelib chiqib qo'yadi. Agar ma'ruzalar bo'lsa, ma'ruzalar, hashtag joy tashab, keyin ibratli ma'ruza, tipo shunga o'xshagan. Lekin maslahatim, o'zingizlarni videolarga tegishli so'zlarni ishlatib hashtag qo'yinglar. Bu juda ham yordam beradi. Men hozir buni saqlanib chiqmayman. Orqaga qaytamiz. Delete. Xo'p, endi shu videoyimni hashtagini ko'rib qo'yamiz hozir. Yana boshqatdan kiraman. Mana qaranglar. Blogger bo'lish, hashtag, tag. Birinchi 3 ta so'z, keyin Xushnot Turayev, blogger bo'lishlik, hashtaglar. Endi YouTube ga kiramiz. Mana kanalim. Kanalimdagi
o şey videonu topama olur mənə. Qarələ. Tepada uzunmanaq vaqtdan keyin birinci bu kuk rəngdə acaralıb çıxıb durdu. Hashtag blogger bolish, hashtag hashtagni o'zi, yana hashtag kin tag deb yozganman. Mana 3 ta so'z chiqib turdi. Endi shu so'z orqali siz boshqa videolarga o'tib ketishingiz mumkin. Qanaqa qilib? Birinchi turgan hashtagning ustiga bosaman, qarab turinglar. Blogger bo'lishning ustiga bitta bosaman. Kimda kim blogger bo'lish hashtagini ishlatgan bo'lsa, ana shu videolar hozir chiqishni boshlaydi. Xo'p, bosdik. Mana. YouTube'da kanal sitkasini kopirovat qilish degan video shumlar. Blogger bo'lish degan hashtagning ustiga bosdim. Ketdi mana. Amirxanov chiqdi. Interview TV chiqdi. Cover up chiqdi. Mana bular o'sha hashtagni ishlatishgan bular. Xo'p. Keyingisi mana hashtagni o'zining ustiga bosaman. Bu yoqdagi rus blogerlarni ko'rdinglar mana hashtag haqida videolar chiqishni boshladi. Keyin men hozir yana bitta, ham bitta videoyimni qo'yaman. Oxirgi videoyimni mana shu videoyimni qo'yaman hozir. Bu yerda men blogger bo'lishni ikkita g harfi bilan yozganman. Bu o'zbek tilida to'g'ri bo'ladi. Blogger bo'lish bo'ladi. Bitta g bo'lmaydi, ikkita g bo'ladi. Mana shuning ustiga ham yana bir marta bosib ko'rsataman. Birinchi turgan so'zning ustiga bosaman. E'tiborli hashtagga mana bosdim. Mana o'zimiz o'zbek blogerlar chiqdi. Bular ham xuddi o'sha hashtagni ishlatishgan. O'shaning uchun sizlar ham o'zingizlarning tematikalardan kelib chiqqan holatda qaysi mashhur blogerning yo'nalishida bo'lsangizlar, o'sha mashhur blogerning hashtagini olinglar. Masalan, mana Uzboom ishlatgan ekan, men to'g'ri ko'rmayman bu bolani. Oldin ko'rardim. Hozir qopol qilib aytganda aynib ketdi. Hozir hashtagini ko'ramiz, nima uchun men bunga o'tkazib yubordi. Bunda hashtag yo'q, lekin nimagadir mana bu kanalga o'tkazib yubordi. Menimcha taglarida bo'lsa kerak. O'shaning uchun mana bu nimaga o'tkazib yubordi. Xo'p, mana blogger bo'lish sirlari, YouTube sirlari mana shu kanalga kirib ko'ramiz. Xo'sh, mana ko'rib turibsizlarmi mana hashtaglarini. Blogger bo'lish degan hashtag bor ekan bu blogerda. O'shaning uchun mana buni videosiga o'tkazib yubordi. Blogerlik pastdan chiziqcha qilish. Mana Abu Solih Fox'niki chiqdi. To'y kim shu hashtagni ishlatgan bo'lsa yoki tagida bo'lsa, o'sha so'zlar. Mana o'zimning videom ham chiqdi orasida. Mana shu hashtagni qo'yganman. Hashtag mana shuni uchun kerak. To'g'ri, hozir o'tgan videomda aytganman, hali bizda ommalashgan yo'q. Mana hashtag orqali qidirish, buni ruslar qidiradi ko'pincha. Sizlarga bitta fishka deb bu, yana misol uchun o'zingizlarning yo'nalishingizda rivojlangan videoni, kanalni topmoqchi bo'lsangizlar, o'zingizlarning yo'nalishidagi so'zni yozib, oldiga hashtag qo'yib qo'ysib bersangizlar chiqadi mana bunaqa. Kim hashtag ishlatgan bo'lsa rivojlangan kanalni topib olasizlar bemalol. Do'stlarim, o'ylaymanki, tushunarli qilib tushuntira oldim. Bemalol hashtagdan foydalanib, prosmotrlarni ko'paytirishingiz mumkin. Mana aziz do'stlarim, hashtag to'g'risida, hashtaglar to'g'risida batafsil sizlarga ma'lumot bera oldim degan umiddaman, ko'rsatib ham berdim. Albatta, foydalaninglar bu ma'lumotlardan, o'zingizlarni kanalingizni rivojlantiringlar. Agar sizlarga mana foydam tegayotgan bo'lsa, men bundan juda ham xursandman. Mani asosiy maqsadim ham shu kanal ochishdan. O'zimning asosiy maqsadim blogerlikdan biznes boshlash. Shu sababdan men qo'limdan kelgan o'rgangan narsalarimni, ma'lumotlarimni sizlarga yetkazaman. Shu sizlar ham o'rganinglar. Balki sizning kanalingiz rivojlanib ketishi mumkin manikidan. Men ham hali yangi blogerman, boshqalarga o'xshab rivojlanib ketganim yo'q, lekin birgalikda rivojlanishni xohlayman. O'zim bilan birgalikda mana obunachilarimni orqamdan ergashtirishni xohlayman. Oldingi blogerlar bizdan zo'r emas, shunchaki ular vaqtliroq boshlagan xolos. Hammangiz zo'r blogersizlar. Hammangizga omad. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.